Assalomu alaykum do'stlar. Mening hozirgi DLC akkauntim mana bu. Kurtuani yaqinda full qildim. Xo'sh, endi mana bu futbolchilarga tayyorgarlik ketyapti full qilish uchun va menga mana bu futbolchilar kelgan. Bundan sizlarga hozir bir hafta oldingi futbolchilarni ko'rsataman. Ana shu futbolchilar. Xo'sh, bu yerdagi hozirgi mening akkauntim. Bundan taxminan bir oy oldingi akkauntimni hozir sizlarga ko'rsataman. Xo'sh, menga hozir Saka, Haaland shunaqa futbolchilar kelgan. Xayr do'stlar, sizlar bilan endi 5 kundan keyin ko'rishamiz.